Jigarlarni diydorini o'lchamasin mansab, pul. Yo'qchilikda uziladi aloqalaring butkul. Kimdir seni eng zo'ri der, kimdir ukam, qondoshim. Bir kun yomon kuningda qizg'onishar ko'z yoshim. Begonasan deganlar quchoq ochsa, ishonma. Sen emas boyliging ular uchun nishonda. Diydor emas jigarlarga kerak bo'lganda boylik. Men diydorni tanlayman, bo'lsa hamki gadoylik. So'zin yodlab aytishadi har tomonda soxtalik. Nahot odam odamdan manfaatdormi shunchalik? Pulsiz qiymat yo'qolsa, yashashdan ma'no nima? Qizg'onamiz ba'zilarga bir shirin so'z kifoya. Bir vaqtlar yoningdagi chin do'stlaring edilar. Bugun ahvoling og'ir, begonasan dedilar. Kelgan bo'lsa omad keldi, ketishi bor, unutma. Yuzin o'girganlardan do'stlik, yaqinlik kutma.